Bismillahirrahmanirrahim. Usul e'tiqod ahli sunna va jamoadan Qur'on mahluq deganlarning hukmlarini imomlardan naql qilinayotganda shundan ahli Madinadan ikkinchi tabaqadagi tobiinlardan Qur'on mahluq deganlarning hukmini aytgan so'zlarini keltiryapti. Bularni biz tashlab ketamiz. Bu mavzu tushunarli bo'ldi, yetadi. Ya'ni Qur'on mahluq deganlarning hukmi nimaligi? Hop, keyingi mavzuga o'tamiz. Hop, سياق ما روي من أفتى في من قال القرآن مخلوق قرآن مخلوق دب فتوى بيرجلرنا فتوالر شو قرآن مخلوق ديجن كشيلر جا يعني علماءلر نمدب حكم تقرب فتوى بيرجلجي حقده قرآن مخلوق ديجلر جا علماءلر نمدب حكم تقرب فتوى بيرجلجي حقده بيوم شو قردك موضوع تيجشليك فقط اند هرجع يقردك موضوع umumiy Qur'on mahluq deyish hukmi haqida edi. Farqni tushunib olinglar ya'ni. Yuqoridagi mavzu Qur'on mahluq deyish kufr ekanligi haqida edi. Endi xo'p, shunday degan odamning hukmi nima shu haqida? Gohida hukm boshqa, hukmni qilgan boshqa bo'lishi mumkin-ku? Shuni tushuntiryapti ya'ni. Fuqaholardan Malik ibn Anas, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Bulayla, Sufyon ibn Uyayna va xalifalardan Abu Ja'far al-Mansur Mu'tamir ibn Sulayman al-Taymi va Yahya ibn Sa'id al-Qattan va Abdurrahman ibn Mahdi va Mu'az ibn Mu'az va Vakim ibn Jaroh xulafolardan, ya'ni keyin kelganlardan deyapti ekanda. Valaduhu Abdulloh ibn Davud al-Xaribi va Ali ibn Asim va Shababat ibn Siwar va Abu Nadr Hashim ibn Qasim, Hammad ibn Mas'ada, Affan ibn Muslim, Abu Mus'ab, Ahmad ibn Abu Bakr al-Zuhri va hokazo shular ya'ni ismlarini bilib sanab chiqyapti, ularda ismi keladi hozir. 494-chi asrdan o'qiymiz. Isnod bilan keltiriladi mana. Yahya ibn Xalaf al-Muqri aytyapti. Kuntu inda Malik ibn Anas. Imom Malik oldida edim, bir kishi aytdi Imom Malikka qarab. Ya Abu Abdullah, bir kishi Qur'on mahluq desa nima deysiz degan. Uqtuluhu kafir dedi Imom Malik. O'ldiringlar uni, kofir dedi. Mana bu yerda mana tushuntiryaptiki, bu yerda ulamolar Qur'on mahluq degan kishini kofir deganda bu kishini kufr emas bu ya'ni. Chunki mana o'ldiringlar u kofir deganda qanaqa kufr nazarda tutiladi? Katta kufr nazarda tutiladi. Demak, hozir Imom Malik Qur'on mahluq degan kishini uqtuluhu kafir deyapti. O'ldiringlar uni kofir deyapti. Bu haqiqiy murtad degan ya'ni. Shunda haligi kishi aytdiki, "Ya Abdulloh, men aytganim yo'q uni" dedi. Bir inson aytdi deb aytibmiz. Ya'ni meni o'ldirib qo'ymanglar yana deyapti-da. Bir inson aytdi deb aytibman men degan. Malik ibn Anas aytdiki, men sendangina eshityapman bu gapni dedi. Boshqa birodan eshitmayapman dedi, ya'ni. U bilan sen o'ldiramiz deganligi yo'q. Bunaqa gapni o'zing chiqargan bo'lma tag'im deyapti-da. Boshqa hech kimdan eshitgan yo'q bu gapni deyapti. Hop, yana Imom Malik ibn Anas aytadilar mana. Kim Qur'on mahluq desa tavba qildiriladi, tavba qilmasa bo'yni chopiladi deyapti. Mayla duribat uni qufu deyapti. Tavba qildiriladi deganligini o'zi ham kofir bo'ldi degani. Bo'lmasa bo'yni chopiladi deganligidan chunki kofir deganida u. Mana shuning uchun tavba qildiriladi degandan maqsad nima? Kufringdan qayt deyiladi. Kofir bo'lding sen degani. Tavba qildiriladi degandan maqsad shu. Sen kofir bo'lding. Endi tavba qildiriladi degani qayt endi deyiladi. Qaytmasang nima? Bo'yni chopiladi deyapti ya'ni. Xo'p, shuning uchun ham tavba qildiriladi degan gapni noto'g'ri tushunadi ko'pchilik. Tavba qildiriladi desa, ya'ni kofir bo'lasan, ey, kofir bo'lib qolmagin deyiladi. Deb tafsir qiladi ko'pchilik. Yo'q, unaqa emas. Tavba qildiriladi degani biz haligi uzr bil jahlda o'tdik-ku. Tavba qildiriladi degani o'zi bu odam bo'ldi bular degani. Endi uni tavba qildiriladi. Ya'ni nima? Qayt. Yana bir imkon beriladi unga deganida. Kofir bo'lding sen, qayt deyiladi. Bo'lmasa buni chopiladi deb ya'ni. Ho, yana mana Abdulloh Nafi as-Soyiq aytadi. Malik ibn Anasga aytdim men. Iroqda bir qavmlar chiqib Qur'on mahluq deyapti deganinda natarayadahu an yadi. Nataro degani qo'lini silkib tortib oldi degani. Ya'ni haligi qo'l ushlab turib ko'rishib gapirlashdi-da Imom Malik bilan. Shunda Imom Malik qo'lini bir silkib haligini qo'ldan tortib oldi-da menga gapirmay yurdi Imom Malik deb. Masalan haligi bir odamlarga gapini yetkazyapti u. Iroqda shunaqa odamlar chiqdi deb. Peshinda ham gapirmadi deyapti. Asrda ham gapirmadi, shomda ham gapirmadi deyapti. Xufton bo'lganda menga aytdiki, "Ey Abdulloh ibn Nofiy" dedi. "Qayerdan topib keling bu gapni?" dedi. "Qalbimga bir kufr bo'lgan gapni tashlading sen" dedi. Shu gapni men kufr deyapti endi. Bu gapni gapirgan odam o'ldiriladi, tavba ham qildirib o'tirilmaydi deyapti bir so'zida aytyapman Imom Malik. Shu darajada uni kofirligini tushuntiryapti. Endi nimaga bir o'rinda tavba qildiriladi, bir o'rinda tavba qildirilmaydi deyapti. Buni hammasini o'zini o'rniga olish kerak, teskari turibmas.
tavba qildiriladi degandan maqsad, ya'ni qayt deb imkon beriladi. Tavba qildirilmaydi degandan maqsad, ya'ni sen hozir tavba qilmasang kofir bo'lasan deyilmaydi. Kofir bu bo'ldi degani. Shunaqa ma'noda-da bu. Tavba qildirilmaydi degandan maqsad, ya'ni sen kofir bu bo'lding. Ya'ni tavba qilmasang kofir bo'lib qolasan deyilmaydi. Sen kofir bo'lding, tavba qilgin deyiladi. Ana shunaqa tushunish kerak. Ya'ni ikkalasi ham o'zini o'rni bor. Xo'p. Mana Abdulloh ibn Nafi aytadi, Imom Malikka aytdim, biz tomonda bir Qur'on mahluq deganlar chiqdi deganimda, fasta'zamazay, nihoyatda og'ir oldi buni deyapti. Valam yazal muji'an, og'rib yurdi, mahzun bo'lib. Muji'an hazinan yastarji, istirjo aytib yurdi deyapti. Istirjo nima degani? Inna lillahi va inna ilayhi roji'un, musibatda endi bunaqa odamlar chiqqanligi yani. Birinchi toifa shu Imom Malik zamonidan shu gaplar chiqqanda shunaqa bo'lib yurdi deyapti. Qala Abdulloh ibn Nafi, qala Malik ibn Anas, kim Qur'on mahluq desa habz qilinadi, qamaladi deyapti. To tavbasi bilinmaguncha. Zakarahu Abdurrahman ibn Abi Hatim. Qala haddathana Abi, qala haddath akhbarana al-Hasan ibn Sabbah, qala haddathana Suraj ibn Abdullah ibn Nafi mislahu. Hop, keyingi sinod Abdulloh ibn Nafi isariq aytadi mana. Yuqoridagi hikoyani qilib aytadi Imom Malik so'zlarini yana. Imom Malik shunda Abdulloh ibn Nafiga aytgan: Voylak ya Abdulloh, man sa'alaka an hadhihi al-mas'ala. Qolinga voy bo'lgur, kim so'radi sendan bu masalani degan. Qur'on mahluqmi, mahluq emasmi deb savol berganda. Shunda men aytdimki deydi, ikkita odam so'radi, men tanimayman ularni. Imom Malik shunda aytdi, ularni izla dedi. O'shalar top kelmaganga dedi. Yoki hech emas bittasini olib kel dedi. Men Amerga boraman ulovga minib. Amerga buyuraman, shu ikkalasini ham o'ldirishlikni yoki qamashlikni yoki surgun qilishlikni dedi. Ya'ni bu yerda hozir Amerga havola qilyapti-da mana. O'ldiringlar deganda, shuning uchun yuqorida bu imorat bilan bo'lgan masalada bu, ya'ni har kim o'zi o'ldirib ketib olsin Qur'on mahluq degan odam degan emas, ya'ni. Hozir zamonda undan battar kofirlar bor. O'ldirish kerak bo'lsa-da, ya'ni aynan Qur'on mahluq degan odamgagina qolmagan. Qavlu Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna aytadilar mana. Yahya ibn Siroj aytadi. Men Sufyan ibn Uyayna oldida edim, odamlar tashvishlanib qoldi. Ya'ni nimagadir haliga shur-shurlashib qolishdi, tashabbusha degan. Shunda Sufyan o'yini aytdiki, nima bo'lyapti dedi. Shunda odam aytdiki, Bishrul Merisi kelibdi dedi. Ayga Mu'tazililarni boshlig'i. Nima deyapti dedi. Sufyan o'yini aytyapti. Odam aytdiki, Qur'on mahluq deyapti deyishdi. Shunda Sufyan o'yini aytdiki, menga ikkita guvoh olib kelinglar shunaqa deganligiga. Men voliga buyuraman, bo'ynini chopadi dedi. Bishrul Merisi edi. Faqat ikkita guvoh topib kelinglar shunaqa deganligiga dedi. O'sha zamonlarda chunki baribir ulamolarning o'rni bo'lganda shunaqangi katta imomlar Sufyan o'yina shunga o'xshagan odamlar voliga arz qilsa, arzi navbatga olinganda ya'ni. Chunki shunda qilmasa ham bo'lmagan. O'sha voliylarni posiq bo'lsa ham, davlatni yiyotgan bo'lsa ham, bo'ysundirib turgan o'sha ulamolar bo'lganda. Ulamolar xalqni bo'ysundirib turgan, to'at qilasizlar shu posiq bo'lsa ham deb turgan. Shu voliylar o'sha ulamolar bilan voliy bo'lib turgan. Shuning uchun ham o'sha ulamolar majburan voliylar nimalarni umarolar voliylar ulamolarni aytganini qilgan ya'ni o'shanda. Abdurrahman ibn Mahdiydan keladi. Ma kuntu a'ridu ahadan min ahli al-ahwa ala sayf illa al-jahmiyya. Men bidatchilardan birortasini qilichga ko'ndalang qilmaganman jahmiylardan boshqa deyapti. Qur'on mahluq deysam jahmiylardan chiqqanda. Ya'ni shu bidatchilarni o'zining zamonasidagisini aytayapti kishi. O'zlarining zamonasidagi bidatchilarni qilichga ko'ndalang qilganligi ham shu jahmiylar xolos deyapti. Ya'ni chopish kerak deganim shu jahmiylar deyapti. U jahmiylar ana shu Qur'on mahluq deganlar o'shalar ya'ni. Robboli aytadiki, hum vallohi kuffar degan. Allohga qasam, jahmiylar kofir deyapti ya'ni. Ya'ni shu Qur'on mahluq deyuvchisi Alloh sifatlarini inkor qiluvchilar ya'ni. Yana Abdurrahman Mahdi aytadi. Lavadittu an aquma ala ra'sil jisri فَلَا يَمُرُّ أَحَدٌ إِلَّا سَأَلْتُهُ فَإِنْ قَالَ الْقُرْآنُ مَخْلُوقٌ ضَرَبْتُ نُقَهُ وَأَلْقَيْتُهُ فِي الْمَاءِ Abdurrahman ibn Mahdi aytadi. Istaymanki shu ko'prikda ustida tursamda kim o'tsa bitta-bitta so'rab o'tqizsam deyapti. Qur'on mahluq mahluq emasmi deb. Agar Qur'on mahluq bo'lsa bo'ynini chopsam-da suvga otib yuborsam deyapti. Hammasini yo'q qilsam bo'lar deyapti. Abdurrahman ibn Mahdi katta imomlardan bu kishi ya'ni aslida. Shuning uchun ham Sufyon o'yina safida keltiryapti bularni ya'ni. سمعت عبد الرحمن المهدي يتدينه يقول من زعم أن الله عز وجل لم يكلم موسى بن عمران يستتاب فإن تاب وإلا ضربت عنقه كم أجر دواقسك موسى بن عمران جاء الله جافر مجندسه يعني الله كلامه يقدسه ده الله مثلا موسى يسوع من جافر إيش كان دي مزوبس
kim yo'q Alloh gaplashmaydi desa, uni tavba qildiriladi bu gapidan. Bo'lmasam bo'yni chopiladi deyapti. Qavli Vaqi ibn al-Jaroh. Vaqi ibn al-Jaroh. Isnod bilan keltiradi, Vaqi ibn al-Jarohdan eshitdim deydi. Yaqul man za'ama anna al-Qur'on mahluq faqat za'ama anna al-Qur'on muhdas. Kim Qur'on mahluq desa, Qur'onni paydo bo'lgan degan bo'ladi. Kim Qur'onni paydo bo'lgan degan bo'lsa, u kofir bo'ladi. Alloh Muhammad sollallohu alayhi vasallam uchirgan narsasiga deyapti. Chunki Qur'onni paydo bo'lgan deyish Allohni ham paydo bo'lgan deyishga iboratda. Shuning uchun ham bularni hozir hammasini kofir deyishyapti, ya'ni. Tavba qildiriladi, tavba qilsa qildi, bo'lmasa bo'yni chopiladi deyapti. Abdulloh ibn Davud al-Xirribi. Shu kishidan keladi, ana imomlardan bu kishi ham. U kishi aytadilar, kim Qur'on mahluq desa, imomga lozim uni tavba qildirish, tavba qilmasa bo'yni chopish deyapti. Shababa Abu Nadr aytadi. Ijtama'a ra'yi Shababa va Abu Nadr ikkalasi kelyapti. Meni va Abu Nadrning fikri jamlandi deyapti. Qasim Qosimning fikri va bir jamoat fuqaholarining fikri jamlandi Bishrul Mirisi kofir ekanligiga. Qur'on mahluq degandiki u yuqorida. Tavba qilsa qilsin, u bo'lmasa bo'yni chopiladi deyishdi, ya'ni. Hop, mening bu keyingi sinodam shu ekan, keyingi mavzuga o'tamiz. Siyaquman qol innahu la yaris va la yuras. Bu meros ham olmaydi ota bobosidan, undan meros ham olinmaydi. Ya'ni bir kishiga agar biz kofir degan hukm qo'ysak, u otasidan meros ololmaydi va u o'lsa bolalar musulmon bo'lsa bolalari ham undan meros ololmaydi. Masalan, shuning uchun ham bugungi kunda hozir benamozni kofir desak, endi uni farzandlari otasi o'lsa uyimni ber menga boshqa deb yurmasin. Masalan, bir odamning otasi benamoz. O'sha ota o'ldi. Farzand namozxon. Endi borib turib, otamdan merosimni beringlar menga deb yurmasin u. Agar benamozni kofir degan mazhab bo'yicha gapirsak. Nimaga? Chunki meros olmaydi undan. La yarithul muslimul kafir va lil kafirul muslim. Hadis bor. Musulmon kofirdan, kofir musulmondan meros olmaydi, ya'ni. Shunday men Qur'on mahluq deganini kofir deyapti ulamolar. Demak, undan meros ham olinmaydi, uning merosi birovga boshqa musulmon farzandiga berilmaydi ham. Yahya ibn Sa'id al-Qattan aytadi. Abdurrahman ibn Mahdi, Muhammad ibn Muqatil al-Abbadoni, Muhammad ibn Abi Safvan, Muhammad ibn Jarir al-Tabari ana shulardan kelgan bu gaplar. Ya'ni Qur'on mahluq desa, merosi olinmaydi, merosi berilmaydi. سمعت أبا هاشم زياد بن أيوب قال قلت لأبي عبد الله أحمد بن حنبل أحمد بن حنبل جيت يا عبد الله يا أبا عبد الله بركش قرآن مخلوق دي سنة ما بولاد جامد أتك إمام أحمد كافر بولاد ترى علي فيه إثم شندا منجي جناح برضو ليس هم دي يبت يعني كافر بولاد ديش لقيم دي كافر بولاد ديش لقيم ده هيش جناح يوغ دي يبت كافر بولاد دي يبت شندا عبد الرحمن المهدي أتك يعني قال عبد الرحمن المهدي أتر دي Agar o'zi Qur'on mahluq deydiganlarni meni bir qarindoshim bo'lsa o'lsa meros olmayman deyapdi. Abdurrahman Mahdi deb. Kofir deyapdi chunki u mana. Faqala lahu Khurasani bil Farisiyya. Bir Khurasonlik kishi forschada aytdi shunda kishiga. Allazi yaqul al-Qur'on mahluq aqul innahu kafir. Abdurrahman Mahdi aytyapti. Ya'ni Qur'on mahluq degan odamni kofir deyman desa, ha dedi. Qur'on mahluq degan odamni kofir deysan dedi. Hop. Keyingi isnod حدثنا عبد الله محمد بن احمد قال حدثنا احمد بن كابل قال سمعت ابا جعفر محمد بن جرير الطبري ما لا احصيه يقول محمد بن جرير الطبري qancha hisob kitobsiz aytgan deyap kim qur'on mahluq desa shuni e'tiqod qilsa u kofir bo'ladi qoni halol moli halol bo'ladi qoni halol moli halol bo'ladi u birovdan meros ham olmaydi undan musulmonlar meros olmaydi ham tavba qildilar bo'lmasa bo'yni chopiladi deyap shuni men unga aytdim deyap tabariga ya'ni Amma la yarisuhu varasatuhu minal muslimin. Uni musulmon merosxo'rlar undan meros olmaydimi? Qola, ya'ni kimdan kelgan shu gap meros olmasligi deyapti. Shunda Tabari aytdiki, Yahya al-Qattan, Abdurrahman al-Mahdiylardan kelgan meros olmasligi. Qila lil qazi ibn Kamil, faliman yakunu malu? Moli kimga bo'ladi unda desa, musulmonlarga fay bo'ladi, g'animat ya'ni. Haligan moli. Ya'ni masalan, farzandlar meros olmaydi musulmon bo'lsa deyapti-yu. mol mulki kimga bo'ladi? Baytul molga ketadi. Fay degani o'sha, baytul molga beriladi. Xo'p. Keyingi isnod Abdulloh muborakdan mana. Xotini 3 taloq degan ulamolar endi. Ya'ni Qur'on mahluq deganini xotini 3 taloq degan ulamolar. Hozirgi kunda mana shu benamozni kofir deyishdan dalillar shuncha kuchli bo'lib turishiga qaramasdan qochishligiga odamlarni majbur qilgan narsalar mana shular. U o'lsa meros olmaslik kerak, meros olinmaslik kerak, janoza o'qilmaydi, unga duo qilinmaydi, xotini 3 taloq bo'ladi, oho deydi. Qo'y musulmon bo'lib tursin, ixtilof bor ekan-ku deydi. Aniga dalilga qaramaydi, nimaga qaraydi?
ixtilof bor ekan-ku deb shunga qaraydi-da. Aslida Alloh taolida dalil shu quvvatliligini bilsangiz, sizga bir masalada ikkita mazhab borligi, bittasini tanlavering degani emas. Alloh huzurida hukm bitta bo'ladi. Dalil quvvatli bo'lsa, o'shani tanlash kerak. Ortdan shuncha yomon narsalar chiqib ketar ekan deb osonini tanlab olmaydi. Tatabbu'ur ruxos deyiladi. Ruxsatlar ketidan quvish deyiladi. Abdulloh Muborak aytadilar. 49 yildan beri odamlardan eshitaman. Kim Qur'on maxluq desa, xotin 3 taloq bo'ladi degan. Kim Qur'on maxluq desa, xotin 3 taloq bo'ladi deydi. Shunda aytdikki, nimaga bunday desa? Qoli, chunki uni xotini musulma. Musulmon kofir dostida bo'lishi mumkin emas deyapti. Yana keyingi isnod hammani Abul Valid Toyalisi aytadi. Kim Qur'onni maxluq desa, u bilan xotin o'rtasi ajratiladi. U murtad o'rinda deyapti. Yani, murtadda ham xotin ajratiladi degani. Siyaqoman qol la yunkahun. Ularga qiz berilmaydi. Yoki ularga mutlaqo turmushga chiqilmaydi va ularni orqasida namoz ham o'qilmaydi Qur'on maxluq deganlarni va ularni kasallarini ko'rgani ham borilmaydi ziyorat qilib musulmonni ko'rgan boriladi-da yoki kofirni ko'rgani ham borsa bo'ladi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiyni ko'rgan borganlar faqat uni ortida bir sabab bo'lsa rasululloh uni ko'rgani borganlarida rasulullohga xizmat qilib yuradigan bola bo'lgan u oddiy kofir bo'lmaganda ya'ni islomga yana moyilligi bo'lgan shuning uchun musulmon bo'lgan mana rasulullohni ko'rgan borganda umuman olganda hozir biz zajr qilishlikni aytyapti kasallari ularni ziyorati borilmaydi janozalariga hozir bo'rilinmaydi va islom muolat ular bilan musulmonlar o'rtasida uziladi valo ya'ni al valo val baro uziladi ana shuncha imomlardan keltiryapti buni ruvi an salam nabi muti hammad ibn zayd suyon uyna suyon savri abu damra anas ibn yaz va abu muaviyat zarir yazid ibn zuray va hokazo shulardan keltiryapti keyingi 517 asrga tushamiz aytadilar Abdurrahman Sijistoniy aytadi Sallam ibn Abi Mutiydan Jahmiylar haqida so'rasam ular kofir ular orqasida namoz o'qilmaydi dedi Qur'on maxluq deyuvchilar ham shu Jahmiylardan hisoblanadi ya'ni keyingi istatda keltiradi Abdurrahman ibn Mahdi aytadi Abdurrahman ibn Mahdiydan so'radim bidatchilar orqasida namoz o'qishlik haqida qora aytdiki na'am dedi La yusalla khalfaha ula'is sinfayn. İki türdeki mana bu bidatchilar orqasida namoz o'qilmaydi dedi. Jahmiylar va Rafiziylar. Jahmiylar Allohning kitobiga kofir bo'lgan. Endi bular ham shu ikki turlik deganda o'zining zamonasida borini aytyapti ya'ni. Keyingi sotdan xuddi shu. Wallahi la usalli khalfa man yaqul al-Qur'an makhluq va la astafti fi zalika illa va la usafta fi zalika illa amartu bil i'ada. Muhammad ibn Hasan aytyapti. Qur'on makhluq degan odamning orqasida namoz o'qilmayman. Shu haqida men agar fatvo so'ralsa mendan deyapti. Namozni qayta o'qishga buyuraman deydi. Qur'on maxluq degan odam orqasida namoz o'qisa agar. Hop, keyingi istotdan Rabi ibn Sulayman aytadi. Kalamulloh g'ayr maxluq, Allohning kalomi maxluq emas. Kim bundan boshqasini aytsa, kasal bo'lsa ko'rmanglar, o'lsa janozasiga hozir bo'lmanglar, u buyuk Allohga kofir dedi. Endi siyaqu maruya fi takfir man waqafa fil Qur'ani shakkan fihi annahu g'ayr maxluq. Bu mavzu shu haqdagi Qur'on maxluq emas ekanligida shak qilib tavaqquf qilib qolgan kishilarga ham takfir berilganligi haqida. Maxluqmi, maxluq emasmi desa, bilmayman men deb qarab qolsa, ya'ni bu masala nimaligini bilib turibdi. Masala qayerga borayotganligini tushunib turib, Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi men shak qilyapman deb tursa, o'shanga vaqf qiluvchilarga, ya'ni tavaqquf qiluvchilarga, to'xtalib turuvchilarga ham takfir berilganligi haqida deydi. Albatta buni o'rni bor. O'rni nima? Aytdik-ku, shu masalani tubiga e'tibor bering. Masalan, bugungi kunda hozir oddiy odamdan Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi deb so'rasangiz, bu masalaning o'zi mohiyatini tushunib yetmaydi. Bilmayman, men turaveradi. Sen kofir bo'lding, nima esingiz siz? Hozir bu yerda masalani tushunib yetgandan keyin, masalan, hali ba'zi ahli ilmman deganlar, masalan, nimadaligini, Qur'on maxluq demasa nimaga borishligini va kim Qur'on maxluq demaydiganligini, Jahmiylarning so'zi ekanligini bilib turibdi bu, ya'ni. Tavaqquf qilib tursa, ana shunda keyin u takfir berilgan degan. Ahli Madinadan Harun ibn Abi Alqamatul Farvi aytadi: "Sami'tu Abdulloh Abdul Malik ibn Abdul Aziz Majishun Imom Malikni shogirdlaridan kishi va boshqalar ulamolarimiz aytgan, kim Qur'onda shak qilib tavaqquf qilsa kofir bo'ladi. Ya'ni maxluqmi, maxluq emasmi bilmayman men desa, u kofir bo'ladi." Aniq aytish kerak, maxluq emas degan. Qala va sami'tu Abdulloh Abdul Malik xossatan yaqul man waqafa fil Qur'oni bishakki fa huwa mithlu man qala makhluq. Kim Qur'onda shak qilib to'xtalib qolsa, maxluqmi, maxluq emasmi deb, bu maxluq deganini o'zi deyapti. Va Abu Mus'ab Ahmad ibn Abi Bakr aytadi, kim Qur'onda tavaqquf qilib qolsa, u kofir deyapti.
محمد المسلم بن وارايت قال لي أبو مصعب من قال القرآن مخلوق فهو كافر ومن قال لا أدري يعني مخلوق أو غير مخلوق فهو مثله ثم قال بل هو شر منه دير. كم قرآن ده أجر مخلوق دسي كافر كم أجر مخلوق من مخلوق ما اسمه بل من دسيهم كافر ديبتي يوكي أندن ده يمان ديبتي يعني يخار ديكي دي مخلوق ديندن ده يمان. فذكرت رجلا كان يظهر مذهب كان يظهر مذهب مالك فقلت له إنه أظهر الوقف فقال لعنه الله ينتحل مذهبنا وهو بريء منه. فذكرت ذلك لأحمد بن حنبل فعجبه وسر به. أتادك كيف أنا؟ شو ندى عليك يقار ده إمام مالك ده أصحابه ده ديكو عبد العزيز بن المجشون شكشك من أتتم بر آدم إمام مالك مذهبنا إظهار قلب يرادة ده مالكي من ده لكن قرآن ده توقف قلس لكينا إظهار قلب معلوم ki إمام مالك مذهبه ده توقف قلب ميدي قرآن ده ما قلنا ده أشتاسي قرآن الله نه kalomi mahlubmas deyiladi. Bir odamni aytayaptiki, molikiyman deb yuradida, lekin Qur'onda tavaqquf qilib yuradi. Shunda yuqorida Abdulaziz ibn Majnun aytdiki, Alloh la'natlasin uni. Bizni mazhabimizni tutib yuradida, o'zi undan yiroq dedi. Shu gapni keyin Imom Ahmadga aytsam, kishiga yoqdi bu gap, va xursand bo'ldi deb. Abdulaziz ibn Majnun debman, men Abu Mus'ab ekan. Abu Mus'ab so'zi bu yani. حكي عن أبي حاتم الرازي أنه قال قال مصعب هؤلاء الذين يقولون في القرآن لا ندري مخلوق أو غير مخلوق هم عندنا شر ممن يقول مخلوق. أنا شو قرآن ده بالميمز بز مخلوق من مخلوق ما اسمه دي ديجلر قرآن مخلوق ديجلر دن ده يمان بزا دي أبو حاتم الرازي دي ولا تبقل در لده تبقل السخل ده ومثلا بوين لار شفل ند خد شنين ده كذلك روي عن علي بن الفرات الأسبهاني وروي عن مصعب الزبيري أنه سئل عن القرآن وعن من لا يقول غير مخلوق. مصعب الزبيري دن سؤال القرآن مخلوق ما زيد يلا حقا اتكي أولر جاهلر دب خطأ كرجة قرد وإني لا أتهمهم أن يكونوا زنادقة من أولر الزندق دب أولي من دل. وقال أبو حاتم سئل إبراهيم بن المنذر الحزامي فقيل ما تقول في عبد اشترى فخرج جهميا فقال عيب يرد منه ايتيبت كي برادن بر قل ساتواسا ديابت جهمي بو چقسا قل نما قلنا ديابت عيب بو انو قيتار لاد ديابت يعني ايقاس قيتار اولش كي مجبور بولاد ديابت يرد بيه ديسي اخصرا بولادش يعني عيب يرد بيه يعني قل جهمي چقسا قيتار لاد فإن خرج واقفيا يعني توقف چو بو چقسا چو قل qarang qulam demak iymonni aniqlab olish kerak bu masalada men bilmayman degan gap ketmaydi qulga ham men qul bo'lsam nima qilayman demaydi u ham tavqufchi bo'lib chiqsa nima degani hali bilmayman deyapti qul ham men qul bo'lsam qaydan bilaman deyapti aytyaptiki aybun sharrun deyapti yuroddu minhu deyapti yoki yuroddu bihi bo'lsa ham to'g'ri bo'ladi bu ham yomon undan deyapti uni ham qaytariladi deyapti ya'ni qulingni qaytarib ol jahmiy bo'lib chiqdi deyiladi وعن عبد الله بن ابي سلمة العمري المدني نزيل لبغداد انه سئل عن من قال ان القران غير مخلوق Qur'on mahluq emas degan kishi haqida so'ralganda aytdilarki, Qur'on mahluq emas deydigan kishi fa huwa yaqul mahluq illa annahu ja'ala hadhihi sutratan yastiru biha. Qur'onni mahluq emas deydigan kishi innallazi la yaqulu innahu ghayru mahluq. Qur'on mahluq emas demaydigan kishi deyapti. Bu mahluq degani bo'ladi. Bu bir parda xolos o'sha bilan to'silib olgan. Ya'ni men bilmayman, mahluqmi, mahluq emasmi, men boshimni aralashtirmayman bu narsaga deyish bu bir niqob demoqchida o'sha bilan odamlar himoyalanib olgan keyin keyin yana shu isnod bilan keladi 529 va anhu man waqafa fil qur'an bishakki fa huwa kafir kim qur'onda shak qilib to'xtab qolsa u kofir bo'ladi kim shaksiz tavaqquf qilib qolsa mubtadi bo'ladi nima degani shaksiz tavaqquf qilib qolsa degan ya'ni shak qilmaymanu bilmayman men deyapti baribir u mubtadi bo'ladi deyapti bidatchi bo'ladi deyapti bilsin deyaptida وعن محمد بن يحيى بن أبي عمر العدني من قال القرآن مخلوق فهو كافر ومن وقف فهو شر من من قال مخلوق كم قرآن مخلوق سي كافر در كم توقف قصة بو مخلوق ديگندن ده يمان در ولا دار قصة نموز وقل ميدي ولا دي نكاح لان الميدي ولا بلن قبلش الميدي ولا دي جنازة لارده شاهد بلن ميدي وكسل لارك ورغان بار الميدي وقال أبو زرعة الرازي قيل للحسن بن علي الحلواني حسن بن علي الحلواني جاءت لده بس جه خبر كيرل يبتكي إن أخبروك أنك أزهرت الوقف سس
tevakkufu zahir gelmişsiniz. Yani bilmeyemen diyetkenmişsiniz. Kur'an mahluk mu, mahluk mas mı? Degen de şunu kattığın kör kıl. Etti ki Kur'an Allah'ın kelamı mahluk mas dedi. Bundan başka ne mi buluşu mümkün yani? Ağabey yakulu ahadun gayru hada. Bundan başka bura uçun gəpirədi mi bu gəpdi dedi. Biz hiç kaçan şakikime gəlmiz dedi. Bir kişi meninden Şam'da soradı. Vakıfelerden, yani tevakkuf kılıçlardan bugün kişi. Fuhibbu an urakhisi fil vakfi. Hakladım şu tevakkufu ki ruhsat birişliydi, lakin unamadım. Peki fahabba, hakladı. Tevakkufu ki ruhsat birişliydi. Yani, ben bilmeyim ben degen adamlar ruhsat birişliydi. Hakladı, ben ise unamadım dedi. Ve an Abil Velidi ibn al-Jarud ve Muhammed ibn Yazid al-Muqri ve al-Hasan ibn İbrahim al-Bayazi ve ibn Yunus al-Madini annahum qalu kuffar. Bunlar hemen şu sınatlar bir kıl. Kengi sınatta etedi. Bu kişiler namı hemen. Min ahli Bağdat ve men udde fihim. Bağdat'taki kişilerden. O şeylerde sahfede sanadigen kişilerden. Dip şu Bağdat'taki imamlarda sanab çıkardı. Yahya ibn Ayyub, Davud ibn Rashid, Suveyd ibn Sa'id ibn Bari, Ahmed ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'id. Bunlar hemen Bağdat'taki ulamalar. Ve hakeza. Ahli Mısır'dan sanadigen ulamalarda şuna kafatvalarına sanab çıkardı. Nuaym ibn Hammad ibn Marwazi, Ahmed ibn Salih al-Misri, Muammil ibn Ihab al-Rub'i. Ve hakezalar. Kengiler ahli Şam'dan, Hişam ibn Ammar, Musa ibn Vadih, Muhammed ibn Khalif al-Asqalani, Qasim ibn Osmanlar. Ve hakezalar. Ahli Cezire ve Ahli Suğur'dan Hamid ibn Yahya al-Balkhi, Abu Bakr Muhammed ibn Yezid al-Aslami al-Tursusi, İbrahim ibn Said al-Cevhari ve hakezalar. Bunlar hemen şuna kıdiyyaptı. Yani Kur'an mahfuz genem kafir, tavakkuf kuşçuları tam hemen kafir diyyaptı. Khurasan'dan İshak ibn İbrahim ibn Muhallad, yani el-Ma'ruf ibn Rahavay, İshak ibn Rahavay, kuşdan sonra geneken, Kur'an Allah'ın kelamı, tavakkuf kısa bir kişi diyen de bu adam mahluk diyenden de yaman diyyaptı. Ve hakezalar. Hemmesi imamlarda senep çıkıyor etmeli. Kiyin ahir bana Ahmet ibn Hanbel'den kilitirdi. El-Vakifi la tuşak teşukke fi küfrihi diye. Ahir'de bana 544. isnatta İmam Ahmet etediler. Tevakkufçilerde küfrüde şakikim ha diye. İmam Ahmet sözleri. Demedi yani tevakkufçiler yani Kur'an mahluk mu mahluk mu esmedi ise tevakkuf kuluçilerde ulardı kafirliği de şakikim ha diye. والله على ما شاء الله توختينز